Qizlar yo'qotishadi. Ba'zi bir qizlar shunaqa золотой brilliant bolalarni yo'qotishadiki, keyin anglab yetishadi. Zo'r o'zini ustida ishlab kelayotgan успешный bolalarni yo'qotishadi. Nimaga va kim sababli, bilasizlarmi? Atrofidagi ko'rolmaydigan o'rtoqlari sababli. Ishoninglar, 100% dan 1% qizlarni haqiqiy o'rtog'i bo'lishi mumkin, lekin o'rtog'i bo'lmaydi hayotda qizlarni. Onasi, umr yo'ldoshi yaqin o'rtog'i bo'ladi va to'g'ri maslahat beradigan. Odatda mana shu o'rtoqlari sababli qizlar zo'r-zo'r золотой bolani qo'ldan chiqarib yuborishadi. Mana o'zligisi aytishsin, o'zligisi aytishsin. Odatda o'sha ko'rolmaydigan qizlar, ko'rolmaydigan o'rtoqlari yomonlab, yillar davomida brainwashing, miyasini achitib kelishadi. O'sha o'g'il bolani yomon ko'rsatib qo'yishadi. Afsus.